Tosh bor ekanmi? Siz homiladorsiz. Ha? Bolamiz yaxshi o'sayotgan ekan. Yo'q. Oyimiki ham. Nima oyimiki ham? Men tutgan gol natija berdi. Oldiraman. Agar siz aytmaganingizda oyingiz boshqacha yo'l tutgan bo'lardi. Chiroyli ko'ylakda, chiroyli libosda, 15-18 yoshli bir qiz turgan ekan. Kim ekan? Xotinim. Voy, uyalmang. Uy zirkir otdik. Qachongacha berkitib yuraman? Biron bir shashligami, oshgami, taksikus bo'lmaysanmi? Ana nasegim kelyapti. Menga go'sht kerak emas, menga qo'yni hidi kerak. Bolalarimizga qo'y hidi kelmasa bo'ldi ish qilib. Kelin. Asl qo'y. Bundan buyog'iga meni shepim deb chaqirasiz. Qo'ling tekkizganim yo'q. Yo'q. Tekkizdim. Urganim yo'q. Qo'yni oshqozoniga sabab qopdi. O'shani ko'rsatgani olib keluvdik. Dada bu tug'ruxona-ku? Men qarang, menda ikkita narsa bor. Meni chochim ham bor. Pulim ham bor. Keling, quda, kuyov. Hech kim bilmasligi kerak. Hmm?